Sizlar ba'zida uyda yolg'iz qolgan chog'larda turib, uyda yana bir odam bordek his qilamsizlar. Hay, yaxshimisizlar? Men sizlarni deylik, sizlarga do'stlar, Dilnur deylik. Men sizlarga g'ayrimazmun so'zlab bergan xil bo'pti. Bugun bir g'ayrimazmun so'zlab beray, lekin unchalar qo'rqinchli qilmasa, qo'rqmanglar. Ketsag'ilsanglar bo'lardi. Amsa Mokoxonni men necha qatim chiqarib berdim. Ha, shu jonrimga is qo'ydim. 9 qo'y 9 mo'ga Xinjiang boy yo'qdi. Bir qo'qon setib olsanglar, ikki xil ishlatgan oldi. Bir beshi yag'on, bir beshi chunyi chiqdi. Og'zimdagi rang bo'lsa, joli xonmay degan rangi. Bu amsa denzang bo'yicha shu san qotib, bugungi mezmunni kirishib ketaylik. Siz ba'zida uyda yolg'iz qolgan chog'ingizda bir xil uyda yana bir odam bordek his qilamsiz. Bir xil uyda yana bir odamning yurak so'qishi yoki nafas ilishini tuygandek bo'lamsiz. Yo bo'lmasa uyingizning bir bo'lag'ida birsi to'xtamay sizga mushta qarayotgandek his qilamsiz. Turib ishlar yoki u bu yerlar g'ish qilgandek olamsiz. Sopun bilan yuzingizni yuvib, ko'zingizni yumgan chog'ingizda bir xil keyningizda bir odam bordek his qilamsiz. Yüzünüz yupulup, işinizni götürüp eynak qargan chaqda tuyuqsiz keyningizdan birisi chiqqalamdi deb shunda dupildab ketamsiz. Shu tufayli butun shu sezgi a'zolaringiz texnik sezgirlashib, bosh teringiz ham badallaringiz bir xil to'g'at tikilishib ketadi. Karvatning ustida o'tgan chog'ingizda bir qo'l putimni qopib tutamiki deb chaqallan putingizni karvatning ustiga ib olamsiz. Yerim kechib uxlayotgan chog'ingizda agar yotgan putingizni yopmagan bo'lsa, putimni bir tatamiki deb chaqallan yeb olamsiz. Bo'lib mushtaq o'zingiz yolg'iz qolgan chog'da uyning ichi jimjit bo'lib ketgan chog'da bütün şu görüş seziminiz, anlaş seziminiz, tegiz seziminiz deganlarning hammasi intayin jiddiylashib eng yuqori pallik bordi. Shunga ozroq bir ovoz chiqsimi, yuragingiz jig'g'ida qilib qoldi shundan. Endi sizning uyingizga rost ashta birisi mukib olganmidi yoki siz bek mingan bo'lib ketdingizmi? Hozir berib qaravatingizdan asta qarang. Qo'rqdinglarmi? Amsa men mushning munosabatlik bir ishni so'zlab beray. Bu ish 2019-yili 4-oyda yuz bergan. Amerikalik bir juft ayol bo'lganda, bular ikki bolasini olib Havayga ko'chib ketibdi, ashad uzun mezgil turdiganlar. Shu Havay deganda bizlar Shaviy deydi. Intayin chiroyli atrofi butun dengiz, butun sayohatchilar, shu butun dunyoning neni yerlardan berib sayohat qilgan shunda pez bir yer bu. Shu bilan bu ayollarmi hamda bundagi mishada, ham mishada tug'ash, ham mishda sayohat qilgandek, shunda isl pez turmush kechirimiz deb şey ko'chib beribdi. Lekin bir qo'rqinchli ish yuz berib bu yerda. Bularning butun turmushi ham bundan keyingi hayoti bir xil o'zgarib ketibdi. Endi bu ish qanday yuz beribdi desanglar, bular bu yerga ko'chib kelib 2 oydan keyin, ya'ni 2019-yil 6-oyning bir kuni bu uydagi ayoli bularning qo'ylisida bir nimadan eski tushgan narsalarni qo'yganligidek isqilab sankudek yapaganda shu yerga kirib bilan 5 cho'chib ketibdi. Nima ish qilsanglar, bular bu uylarga ko'chib kelganda Amerikaning kinolarida ko'rsizlar-ku, hammasi qanday o'xshash yashiklarga, kardon yashiklarga bojron qilib ko'chidi. Shunga ko'chib bular odatda turmushga kerakli bu narsalarni icep anki uyning bu yerga qo'yibdimi? Qolgan narsalarni hozir ishlatmaydigan narsalarni hammasini osh isqilab agir bosh yashiklar qo'yib qo'yibdi ekan-ku. Lekin bu ayol hozir kirsa, bu yashiklarning hammasining og'zi ichiq tug'dik. Bu inniq esidikanda bu yashiklarning hammasini ustiga javob choplab, oshta tirsidan qilayotgan ekan. Hozir qolsa ham ba'zilar ichiq ham yilqi ichidagi narsalarni ilib u yerga oshta qo'yib yotibdi. Shunda bu nima shok ketdi deb bu ayol shunda qo'rqib ketganda, shunda uyga kirib uydagilar ochdimi ya deb erdan andi ishga bosdim, sizlar ochdinglarmi, san qo'rqib yashiklarni yetsa, ular yo'q biz ochmadik deydi. Shundan bu eri nima bo'ldi men ko'rib baqay deb kirib, isqilib berib qarsa, haqiqatan yashiklarning og'zi ichiq turdi. Shunda lekin bu er unchalar jiddiylik ketmayotganda, bu ayolga deydi, "Balkim sen o'zing ochqamsan, unutqa o'xshaysan, shikoyat ketga emasmi?" deyganda. Endi bu eri hargizmi taladan pisqirib bunday qilibdi deb o'ylamaydi, chunki qarsa, unda bir nima yutgandek emas-ku u yerda. Ham uning ustiga bular tug'an bu rayon shu Havay bo'yicha eng shu bexatar rayonga amonligi yaxshi. O'zama bizlar mushta sayohat o'rinlarining bo'libmi shu amonligini bekrak yaxshi qildiramiz. Chunki bunda sayohat o'rinlari degan sayohatdan pul topib emasmi? Butun atrofdagi nima deymiz, do'kon ochadiganlar uchi-buchi degandek bo'libmi bu Havay degan maxsus sayohat orqali pul topadigan yer. Shunga bu amonligini yaxshi qilsa, bu bir ish chiqib bunda danq chiqib kelsa, hech qanday sayohatchi kelmaydi bu yerga. Shunga bunda yana amonligi bek yaxshi bo'ldi. Shundan bu eri ayolni bezlab, "Hech jiddiylashma bo'ldi, biz deyin ko'chib kelgan chaqda boshqa yechuklar bilan birga ijratgan bo'lsak, unutqa o'xshaymiz, uni ustiga bu sanko kirmagan uzoq vaqt bo'ldi emasmi, unutqa o'xshaymiz" deyotganda, hamda uydagilar mushta bezlab bu qismi bu ayolning ahvoli endi yeniklamak tugul, texmo ig'irlab ketganda, burunqidan betar qo'rqinish his qilib, bekrak javli bo'lib mushta jiddiylashadigan mushta bu qoldi. Bir kuni bu ayoli o'zi uyda yolg'iz qolibdi, kunduzda bu eri ish bazini olib chiqib ketdi. Shundan bu ayol ikkinchi qavatda bir ish qilsa, tuyuqsizdan birinchi qavatga eshikning gup deb bilg'in anglayotganda, iniq anglaydi. Shundan bu ayol vahshiy cho'chib ketdi. Lekin bu uyda o'zi yolg'iz tursa, bu er bilan bolalar bo'lmasa bu ishni kim yapti deb bu ayol texim qo'rqib ketganda, shundan keyin bir kuni bu bir oylik kishilar yerim kechada uxlayotgan chaqda bu ayoli birinchi qavatdagi eshikning ichilib yipilib qolgan ovozlarini anglayotganda, lekin hammalar uxlayotdi, eri endi uxlayotdi.
Şu bu ayol çocuk oxun ketdi. Bu eri endi uxlab turib, bu ovozni anglmapti, eridan so'rasini almadim deydi. Şu ayol qo'yib, sen ma birinchi qavatga eshikni yopganmidan, ilganmidan eshikni deyotganda, eri voy ilgandim degan. Endi bularning uydagilarning endi ma bu shigvans bo'yicha qanday kelsanglar, kim uyga eng oxirida kirsa, shu eshikni ilish kerak ekan. Bugun kechlik bu eri eng oxirida kelibdi. Shunda eri voy men inniq ilgandim eshikni desa, menga tushib qarab baqmiz deb qarsa, eshik ochiq to'g'ri. Shunda ayoli eri xaplayotganda, "Nimishqa yolg'on gap qilsiz, ilmabsiz-ku, ana ochiq turdi, ochi-pochi" deb xaplagan ekan. Bu eri o'ylayotganda, "Men inniq ilgansam qandaqsiga ochiq turdi? Ilmay qoldimmi ya?" deb o'zini gumonlanib qoldi oxirida. Shu bilan bu eri ayolning bunday xaplab ketganini ko'rib, endi gapni buray dedim-u, deyotganda, "Voy, bo'ldi, xotin xap bo'lmang, bu endi ishing ilmagan bo'lsam bundagi lay buningga bunchalar xap bo'lib, bunda javli bo'lib, bunda bu ketmang, bo'ldi." U bu deyotganda, endi bu ayolchi odatda uyda mushta bir xaplab bu qizlar bu mayli ishga bo'lsa olsun, mayli eri olsun, hammasi "Voy, xotin unda javli bo'lmang, ochi-pochi" deb mushta bezlab turdiganda, "Nimishqa desanglar, qaranglar." Ishga jabdim. Bu ayoli birinchidan, shu birinchi qatim bularning shu Havoyga ko'chib kelib, uzun mezgil turishganda, tuyuqsizlam Amerikadan bu yerga ko'chib kelgan bu yerning ilqi turmushiga ya bo'lmasa Havoyga kelmadi, u bular moslashamabdi bu ayoli. 5 yillik kelgan chaqlam, ko'chib kelgan chaqlam, bu yerning turmushi Havoyga kelmadi, u bu narsani hech qaysi mening o'ylaganimdek emasga deb shunda shivang bo'lib ketganda, shu vaqtlam u bu mushta ko'ngildagidek bo'lmasa bir xil titit bo'lishga boshlayotgan. Ikkinchidan bo'lsa, bu ikki kichik bola bu ayolning o'zining bolasi emasga qaranglar. Bu ikki kichik bola erining burun ayoldan bo'lgan bolasi ekanda, bular shu yeng to'y qilib bilan oz o'tmaylam, andikim shu Havoyga ko'chib ketdi. Shunga birsi biraqlam bir yangi bir muhitga tuyuqsizlam o'zgargan bilan tanglam ikki bolaning opasi bo'lib qoldi-da bu ayol. Shu bilan mushta nurg'un endi turmushda hal qilib bo'lmaydigan mushta u bu ishlar, andikim bu atrofdagi muhit u bu deymiz. Oshlar bilan qo'shilib bu ayol shunda to'xtamay javli bo'lib, to'xtamay qo'rqadigan tip bo'lgan bu qopda. Shunga bu uydagilarning hammasi to'xtamay bir ish bo'lsam, masalan bu ayol g'alati bir ish bo'yotdi, andaq-mandaq desimi bu uydagilar siz bek javli bo'lmang deb osh gapni qilib turdi. Lekin keyin bir necha qatam g'alati ish yuz berib, bu eri asta-asta ayolning gapiga ishinib qoldi. Bir kun kechligi bu eri birinchi qavatdagi bir yotoq qo'ydi. Maxsus buning shunda har xil cholg'u aslab turib ekan. Bu bir muzikani yaxshi ko'radigan bir erkak. Shu o'shada o'zining shu muzikalarini darang'ishtib o'tasa, tuyuqsizlam uyning oldidagi derizdan lop etib o'tib ketibdi-da. Shuni bu ertaga vahshiy cho'chib ketdi. Chunki bu yarim kechida kim o'tdi buni oldidan uni ustiga bularning o'ylisi bor dedim. Bularning derisini oldidan o'tish uchun bularning o'ylisiga kirish kerak atlab. Shu kimkina bu deb yugurib bilan taloq chiqibdi-da, kim u deb qarasa, hech kim yo'q. Lekin bu iniq birisining osh soyasidan o'tganini ko'ribdi. Shuning bilan bu ertaga bu qanday sho'p ketdi deb shu vaqtda bek hayron qoldi. Shunda yana bir kuni bu eri o'zi yolg'iz uyda qolgan chog'da, unda tomga qarasa, tomdagi kalendarning ustida bir necha chuqur xat turgan qaranglar. Bu erimdu berib o'qisa, nima degan xatga desanglar? Sizlarni o'zgartirish harakati bugundan boshlandi. Dal mening qilganimdek ma'lum bir uyni tanlab, uning ichini pakkiz tozalab, barliq ketarli material va uskunlarni tayyorlash kerak deb yozib qo'ydi-da. Shundan bu eri buni o'qib qattiq tushunolmayotgandan nima demoqchi bo'lganini bo'libmi birinchi jumlasi sizlarni o'zgartirish harakati bugundan boshlandi degan gapni. Shuni o'qib oxirida butun uyni tozalab u bu degan gapni o'qigandan keyin ondan ha bu xotinim yozib qo'ygan xatganda men uyni tozalasin debdi-da deb herib butun uyning ham yerini tozalayotgan bu eri. Lekin keyin yana bir qo'rqinchli ish yuz berganlar, dal mush yuz bergandan keyin ondan keyin bu eri bu uyning ichida yuz berayotgan barliq ishning hammasining benormalligini jazmlashtirgan. Buguni bu er bilan ayol ikkisi ayrim yo'q qilib kino ko'rib kelmoqchi ekanda. Shu bilan bularni odatda sizlarning o'ylardan boqcham bizning o'ydan bor safanos degan bir adiyaldek narsa qo'yib qo'yamiz. Uyning ichida tinch ko'rib o'tirgan chog'da adiyalga o'rnab o'tirib ko'ramiz-ku. Bularning uyida dal mushta adiyaldan bir spot ekanda safanos. Odatda shu ashaklar qo'yib qo'yadi hech kim olmadi ekan. Lekin shu kuni endi kinoxonada muzlab ketib qolsak deb ivolayli deb qarasa u adiyal yo'q. Uyning ichini izlab titibidetga ishga boz qilsizlar oldinglarmi deb so'raydigan, ularni yoqtaydigan. Hech yerini topolmayotganda bu adiyalni. Shuni amal yo'q, bular adiyalni olmay kinoni ko'rib kelgan. Lekin kinoni ko'rib bo'lib ishni ichib uy kirsizlar, yilqi adiyal safani ustida turdik. Uning ustiga ratli qatloqliq turdik. Shundan dal mush yuz bergandan keyin bu ermi xudo ayoldek butun uyga ishlardan bir xil qo'rqadigan, tashvishlanadigan ishlar bo'lib qoldi-da. Shunda qilib vaqt 2019-yili 9-oyga kelganda, ya'ni mushta g'alati ishlar yuz bergili 3 oy bo'lgan chog'da bular shu Amerikaga qaytib biz urug' tuqqan do'st birodarlarimiz bir yo'qlab kelaylik deb uy qaytgan bo'lib qoldi. Shunda ishga boslanib bular Amerikaga qarab uchibdi-da. Shunda qilib u yerda ular urug' tuqqanlarni yo'qlab necha haftadan keyin bu Havoyga qaytib ketdi. Qaytib kelgan kuni bularning uyida eng qo'rqinchli ish yuz berdi. Bular aeroplandan tushib mashinasini haydab uyning oldiga kelsa qaranglar. Asli skladga mashina skladga so'laqliq velosipedi bu ishga oldi yotqidek yerda. Shu zamondan bular ommani uyga o'g'ir kiribdi deb yugurib berib bu eri boshda cho'pini tekshirayotganda mashina skladni
Muştal içip qarsa, bu çokuning ichidagi o'ngday, to'ngday butun hamma narsa qalayim qolmoqda, ichig'liq, chichig'liq ashta to'g'dak. Mana 100% o'g'ri kiribdi deb, endi bu vaqtda bular o'g'ri kirganligini jazmlashtiribdi, lekin bu o'g'rining hozir ketganligini bilmayganda, shundaqdimi bu eri yuragini qapday qilib turib, oshqushni yelib, uyning old eshigiga berib, shu ishni ichibdi-da. Ichishiga bu eshik tirsilib ichilibdi. Muştal ishtasa, bu eshikni ochamabdi qaranglar. İçida bir narsa to'saqliq ekanda, lekin bu ergi bu baygan ganju biror narsa bilan bu eshikni to'sab qo'ygan emas, balki bu eshikning keyinda bir kuch bu eshikni teshib qarab ittirib atgan. Shundaqla bu vaqtda bu eri uyning ichida odam borligini %100 jazmlashtiribdi. Shu bilan kuchab bir ishtiribdi, eshikdan munchalik yo'chiq ochilib qoldi. Mushtal qarsa, eshikning osh yo'chig'ida bir sinov mushtal chiroyi to'g'dak. Yilq odammi bu erga mushtal qarab atqadak, bu ermi odamga mushtal qarab atqadak. Shu bilan ichidagi odam mushtal qarab turib ketibdi. Bu sening uying emas deyotganda, shu bu gapni anglab bu ma uyning egisi erchu, shunda turib qolganda bu nim degani deb. Ham dal shu vaqtda ayolimi bu holatni ko'ribdi, shunda shu zamondan saqcha telefon qilgan. Shunda bu vaqtda bu eri bu uyning o'zining uyligini %100 jazmlashtirib, ondan chiqar menga deb ishtirib ishni degan oshta qilib ichib oxiri ichidagi odamni so'rab chiqibganda, shu so'rab chiqsa bu odamni bularning uydagi yashki bazosini ya xotnosini hech qaysi to'lmagan. Bu erning chiroyi ham deyilgandek sap aqtallik emas, deyilgandek ladingi debdiq, Latin Amerikasilik debdiq, deyilgandek sal shu qaramtulroq ashundaq ekanda. Shu bilan bu odamning qarsa ustida hech qanday kiyim kiymabdi, ostida ma uyning egisi va er xo'jayinining ko'srini kiyyapti qaranglar. Shunda bu er bu odamni ko'rib birinchi bo'lib o'ylagan nimga aytsanglar, bu cho'qim deyilgandek ko'chadagi sargardan ya bo'lmasa deyilgandek zar chekadigan chekarman, ya pul yo'q, turadigan yer yo'q, mening uyimga o'g'irlik kiribdi-da deb o'ylabdi-da. Shunda bu odamni tutib olgan keyin bu odam hech qanday bir men qo'jay deb o'ylamabdi. Ashada shundoq aqsa lingjing o'tiribdi. Shu birdan bilan saqchilar yetib kelibdi. Shu saqchilar mallarning ahvollarini egallagandan keyin shu bu odamga qo'yisilib saqchilar aytibdi. Butun shu teshik so'rab chiqqan, anki bu saqchilar kelib buni qo'yisilib egatgan jarayonlarning hammasida bu odam hech qanday bir jiddiylashish ya bo'lmasa qo'rqish, hech qanday ganjovimda boshdan oxirmishdan lingjing turibdi. Shunda bu erni saqchilar egatgandan keyin bu er ilishkisi hech bas bilan uyning ichiga kiribdi. Uyning ichiga kirib, uyning ahvolini ko'rib, bu ishkisi degan hayron qolibdi. Qanday desanglar uyning ichi degan vahshiy qolaymaganda, lekin bu yilqi odatda o'g'ir kirgandek unda qolaymaqan emasga. Aksicha bir xil g'alita desak bo'ldi, bir xil ratlik qolaymaqanki. Qanday desanglar, bu odam bu uyning ichidagi barliq narsa, masalan, ishkopning ichidagi kitob deymiz, onkiligimda budligi deymiz, dori qutisi deymiz, oshna butun hamma narsani ochqib, kotingdagi shu jozning usti, o'rindiqning usti, sofaning usti degandek yerlarga tizib etibdi. Xuddi birisiga ko'rgazma qilgandek. Faqat shu ikki bal yotadigan yotoq uylan pokiz tug'dek xuddi bir tozalab qo'ygandek. Ondan bu biraylik kishilarni eng qo'rqitadigan yer nimaga desanglar, bular oshxonaga kirsa, oshxonaning tagchisida bir lungi tug'dek, lungining ustiga xotum ustiga har xil pichoq chaydigan tiz qo'yibdi. Xuddi operatsiyaga kirgan doktorlarni bizlar patnosning ustiga qoch pichoq uchi-buchilarni ratlik tizib oldi, yil ishiltamadi. Bumi ashunda tizib qo'yibdi da, lungining ustiga xuddi hozir bir ish qilgandek. Shundan bu pichoqlarning yenda bir kompyuter tug'dek, bu kompyuter mush ayolning kompyuteri ekanda, burun ishlatibga keyin lekin ishlatmay shu tashlanib qolib ketgancha, bu bir kon basımdagi sal konroq bir kompyuter ekancha, ichib qilsa, miyman basmasini ishlatgili bo'lavergan. Shu bu vaqt qarsa, bu kompyuter yeniqganda, shu mushtop berib qarsa, kompyuterning ekranida bir Word o'xshaydigan xat yozilgan betdek, bu xatning ustiga degan liqqida bir nima yozib yotibdi-da. Dal mush xatning mazmuni bu bir oylik kishilarning yuragini otdi. Keyin bilsa, bu narsaning mazmuni dal o'g'rining kundalik xotirasi ekanda, lekin bu kundalik xotira odatga biz yozganlik mana qildim deydigan unda kundalik xotira emas, balki yilqanday bir narsani tajriba qilgan olimlar bor, u ashlan maxsus mush tajribasiga nisbatan mush kundalik xotira ipmangdi, yozib mangdi. Masalan, bugun maymunni bunda qilsak, bunda inkasti bo'ldi, bugun mani qo'ysak, bunda tajriba ishlandi, bugungi tajribaning natijasi bunda deb ashlan narsa yozgan. Dal ashtaki. Endi bu yozgan narsaning bosh temasi bo'lsa, hamma xil oziq yeguchi hayvonlarning kelinkilik tajribasi ekan. 杂食性动物的临床实验跟ashtaga. Endi hamma xil oziq degan masalan, hamma narsani yeydigan masalan, cho'chqa deymiz, go'shtni yeydi, andikin besa bu narsalarni yeydi, masalan, to'xu deymiz, to'xu ilg'inay cheketgini yeydi, cheketga go'sht, andikin ilg'inay donni yeydi, shunaqa hamma narsani yeydigan shunaqa hayvonlarning kelinkilik tajribasi ekanda bu. Endi buni yondash deymiz bo'lsa, mushning o'xshash chashqandek odamlarni o'zgartirishganda, shunda bu yozgan narsaning mazmuni bo'lsa, butun shu bir oylik kishilarning kundalik turmushini xotirlatmayapti. Shunda injik nuqtalarga xotirlabda, hatto bularning paranglashgan mazmunlarini xotirlatmayapti. Xuddi mush necha vaqtning yoqi mushlar bilan mush uyda birga yashab kelayotgan bir ko'rinmas odam bordek.
Andikin bunun xatırlagan məzmunlarda yəni nim bakıya desənglər, bu ər-ayal ilişkisinin şu şəxsi ər-ayallıq turmuşlarını xatırlab dedənglər. Əmdə bunda şəxsi işin degan bu ər-ayal ilişkisindən başqa heç kim bilməs boladığını şu bilədik aşnaqçıga yazıbdı. Şunda bunu köygəndikən andan bular hə əsli bu bir lolanğan ya bu misalqanday zəhərlik çəkilmək çəkildiğən onda birisi bizning oyga oğurluq kirməb dikəndə əsli bu izchil bizning oyda biz bilan birlə bizni küstüb yaşab ketdikəndə deb andan bilibdi. Şunda qılıb bular bunun yazğan nərsəsinə əsasən bu adamның bu bir aylik kişiləri muş uyga köçüb kelib az ötməylə şey mükvağanlığını bilibdi də. Lekin qaranglar, bu adam izchil mush uyda turibdi, lekin mush necha oyning yoqi bu uydagilarning hech qaysi bu odamning borlig'ini bayqamabdi. Shundan bilan bu odam tutilgandan keyin bular bu narsani ko'rib ishning oldiga hammani bilgandan keyin shundan butun uyni bir qur tekshiribdi. Tekshirish orqali bu odamning izchil bular uyining balkonida yetib qolganligini bilganda, endi bizlarning tarafdami bog'u, 3 bilan selansa eng ustida bir kun qoldi biz bunday yerda ketib vaqtimiz bor. Bu odam naq ashada yetib qolibdi. Shundan bular bu uy kirgandan yoqi uyiga qarab boqmabdi, tekshirib boqmabdi ki, ondan keyin bu yerga bir narsa qo'ymizmi deb o'ylab boqmabdi. Bularning uylari 2 qavat nurg'un eg'iz uylar bo'lgandan keyin bu ko'chib kirib chiq chetalning jindan keyin o'ldirdi. Shu uyning keyin ko'chib kirib uyning ham uylarni tekshirmaydi. Ashunaqo. Shunda bu odam odatda qanaqa qilib ketsanglar bu bir oylik kishilar uyda yo'q chaqda ya bo'lmasa yarim kecha uxlab qolgan chaqda undan balkondan tushib binshanda bir narsalarni iplaydigan undan ancha-muncha talalaga chiqadigan. Shunda bu yozgan narsada yana bu odamning nemishqa bu bir oylik kishilarni bu uyga kirib olib mukvilib bularni kuzatganligini yozib turganlar maqsadini. Dal mush maqsadi bu bir oylik kishilarni eng qo'qatgan yeri shuki. Endi buning mazmunida nima yozib tursanglar bu odam bu uydagi bu ayol va ichki bolasiga her xil o'xshamagan turdagi beden o'zgartirish operatsiyasi qilmoqchiga qaranglar. Masalan, jins o'zgartirish operatsiyasi. Lekin buning yozgan bu jins o'zgartirish operatsiyasi biz o'ylagan o Tailanddagi erni ayolga, ayolni erga o'zgartirib qo'ygan unda jins o'zgartirish operatsiyasi emas, balki shu jins va odamni jins yo'q odamga. Andaki mushu yoki mushu erlik jinsi va ayollik jinsi va qo'sh jins odamga ashta o'zgartmoqchi. Ondan undan boshqa yana bundaq bilakni kesib etish operatsiyasi degandek mushtaq har xil operatsiyalarni yozibdi. Endi bu yozgan chaqda mushtalan temisini yozib qo'ymabdi aksicha bu operatsiyaning butun jarayoni qanday bo'ldi, bu operatsiyaga nima materiallarni tayyorlayman degan narsalarni intayin tafsili qilib yozibdi. Ondan keyin bu soqchilar buning to'g'ri chiqish xotirasini tekshirsa, masalan, kelib paydoda yerdan biz bir narsani bilmoqchi bo'lsak, biz desak, keyin endi biz juvatsakmi, soqchilar kelib tekshirmaydi, tekshirlaydi-ku. Shu jilosini tekshirsa, qaranglar, bu nimalarni izlab yiqib ketsanlar, to'g'ri shunday operatsiya karveti deymiz, operatsiya pichig deymiz, shunday narsalarni setib olmoqchi bo'lib ekan-ku burun. Endi bu odamning yozgan bu mazmunda bu bir oylik kishilarni nima deb ataydigan desanglar, hamma xil ozuqlikni yegichi hayvonlar deb ataydikanda, insonlar bormi, mao yozgan narsaning bosh temasi Vincenning ismi, hamma xil ozuqlikni yegichi hayvonlarning kelinkilik tajribasidir. Aslida bu haqiqiy bir hayvon emas, balki mushu bir oylik kishilarni ko'rsatadigan. Mushu bir oylik kishilarni shunaqa hamma xil ozuqlikni yegichi hayvonlar deb ataydigan bu. Endi bu yozgan narsada bu uydagilarga nima bunday qilganligining maqsadini yozib turadi. Nima ketsanlar, bu mushlarni mushta operatsiya qilish orqali bu bir oylik kishilarni farishtaga aylantirmoqchi. Endi buni xiyolda masalan xristianlarning u bu deymiz, shularda shu farishtalarning jinsi bo'lmaydi, er va ayol deb ayrilmaydi deb ashta yozilgan o'xshaydi. Shunga bu shu bir oylik kishilarni shu yilqanday jins operatsiyasi u bu qilish orqali shu er ayol ayrilmaydigan ashta bir farishtaga aylantirmoqchi. Shundan bu soqchilar bularning uyini yana qaytadan tekshirsa, bularning uyda bularning yana bir kompyuter bor ekan. Shu kompyuterning ichidan bir shippingni bayqa qapti. Bu shippingda endi mushu Malawiga mukvagan o'sha odam o'zini taqan shippingni kompyuterlarning oldin tatgan shu chantos va ashdan tatgan shippingni. Shu buning mazmuni nimga desanglar, yilqi bir naq biz kinolarda Amerikaning kinolarida ko'rgandek bir axlat kiyotgan bir bo'shi u bo'la bugungi tajribaning bunda bo'ldi, bunda holat keldi deb bir kunlik xatir qilganda ashta bir shippinglarni tatib qo'ydigan naq ashta tatib kelgan, lekin buning shippingda axlat kiymabdi, aksicha qip yalang'ashga. Bu shippingda nima deydi detsanglar, men bu hamma xil ozuqlangan hayvonlarni farishtaga aylantirmoqchi deyotganda, endi buning og'izdagi bularni farishtaga aylantirish jarayonini bu nima deb ataydi desanglar, o'sintish deb ataydi. Endi buni shippingda qarsa bu o'zigimi bir o'sintish qilibdi-da, endi so'vaydi. Shu bu qanaqa qilibdi desanglar, qanday makabi bor qaranglar. Oshnilab shu yuzning o'ttirdan simmetrik holda bir sizoq sizabdi. Shu bilan bu sizoqning bir tarafidagi butun kirpik, soqol, burut, qosh deganning hammasini qirib o'tibdi. Shu bir tarafini olmabdi. Mushu buning o'ziga o'sintizguniki. Endi buning nima demoqchi bo'lganini, bu qilgan ishning nima ahamiyati borligini hech kim tushunmabdi, bilmabdi. Lekin buning yozgan narsa hamma tatgan shippinglardan buning bir cho'ng operatsiyaga tutish qilayotganini ko'rib olib bo'ldi. Hamda buning bu operatsiyasining dal
bir oylik ishlari Amerikadan qaytib kelib Havoyga kelgan kuni bilan tutqun qilib bu operatsiyani qilib bu bir oylik ishlarni farishtaga aylantirmoqchi ekanda bu. Lekin bu uydagilarning ta'liga bular plandan baldir inib kelib, buning tayyorlik qilgan ishini ustiga tushib qolsa bo'ldi degmi. Emniyatchi bu odam ilqi malani izchil kuzatyapti degan bu bularning qaysi kuni berib, qaysi kuni kelamiz deyishgan hamma gapini bildigancho, palonchi kun keladi deb shuning qilgan tayyorlik qilib turibdi. Lekin bular baldir kelib qolsa bo'ldi qaranglar. Shu bilan oxirida bu odam tutilibdi. Shunda qilib soqchilar bu odamni tutgandan keyin tekshirsa, bu odamning ismi eziklarkanda shu yil 26 yoshga kiribdi. Endi soqchilar bu odamning boshqa bir uchurlarini oshkorlamabdi. Lekin soqchilar oxirida qanday hukm chiqibdi buning deb yiqinglar. Bu odamni boshqalarning uyiga suqinib kirib, bulanchilik qilgan, ya'ni rushi changjilik qilgan deb boshda jinoyat bekitibdi buningga. Nimishqa desanglar, bu soqchilar nima deb o'ylayotgan desanglar, garchi bu odam shunday pichoqlarni tayyorlagan bo'lsa-mu, bular uyda necha oy mushta mukinib turib olgan bo'lsa-mu, qanday kompyuterlarga, andikin bir nimalarga yezib, mushta qo'rqinchli ishlarni qilma deb planlagan bo'lsa-mu, lekin bu odam maqsadiga yetmagan. Bu odam bu uydagilarning mayli jismoniy jihatdan bo'lsin yoki bunday iqtisodiy mulk bo'lsin, hech qanday ziyon zahmat yetkazmagan deb oxirida qo'yibdi bu odam qaranglar. Lekin qo'ygan chog'da vaqtincha qo'yibdi. Masalan, qanday 20 oyda bir yoki 1 oyda bir soqchixonaga berib, o'zimni ma'lum qilib turganda bu. Shu bilan buni qo'yib xabarni bu bir oylik kishilar anglab hayron qolibdi-da, ham beshi qo'kibdi bu yana qaytgan qanday qilamiz deb. Shu bilan shu zamat bu Havoydagi askarlarni yig'ishtirib bilan Amerikaga bir vaqtlam ko'chib beryapti. Shu bilan bir mazgil o'tgandan keyin bu odam qanaqa qildi desanglar, yana birisini uyiga shunday o'g'irlikchi kirib bir narsani o'g'irlabdi deglar. Yana rushi changdi deb buni yana tutibdi. Shuni turmaga solib qo'yish jarayonida, o'sha mazgilda vaqtincha solib qo'ygan chog'da o'zining shu bir kameradagi 62 yoshli kameradishini shu urib o'ltiribdi qaranglar. Shunda buni ko'rib soqchilar ondan to'xtabdi. Bu faqat xiyoldan bunda o'ylab, shunday qilgandek Wang Changjing deymiz-ku, shunday o'ylab planlab bunda qilib qo'ygan odam emaskanda, bu asli haqiqatan mush haqlik ziyonkashlik qildigan, shunday odam o'tirgan jinoyatni o'tkazdigan, shunday odam kenda, yilqi plan qilganlarning haqiqatan rostganda deb ondan jazmlashtiribdi, buning bir haqiqatan qo'ldan ishlash keldigini. Demak, yilqi Abrayl oldidagi bir oylik ishlar haqiqatan ta'lik qilib shunday qutulib qolibdi qaranglar. Bu misol shunday qo'lda o'latdi. Lekin shundaqdimi buning yilqi qilgan qiliqlari yozgan narsalar shunday g'alati bo'lgandan keyin bu soqchilar buning qalisicha taqva o'xshaydi, bu sarang o'xshaydi, nerv kesilib o'xshaydi deb buni shu Havoydagi saranglar doktorxonasiga davolashga olib qo'yganda. Lekin eng oxirida xush xabar bo'lsa, sud buni bo'sh qo'ymaydi ekan. Sud yana buning shu o'zining nima qilayotganini bilalaydi ekan, bu o'zining shingmeyning nisi bor ekan deb eng oxirida 2020-yili buning sud etib buni 40 yillik qamoq jazosiga hukm qilgan. Endi bu 40 yilning orasidagi ma'vo kamerdishini o'ltirayotganga uningga asli qasddan odam o'ldirgan, urib o'ltirayotgan ekan, lekin buningga fuqishmay tasoddiy odam o'ldirib qo'ygan deb, ya'ni qo'shi sharmsiga 20 yil. Ondan boshqalarning uyiga mushta suqinib kirib, o'g'irlik, bulanchilik qilib, ya'ni boshqalar bilan mushta to'qinish yuz bergan deganga yig'ib kelib 20 yil jami 40 yil kesibdi. Gerçi bu odamni kesib, turmalarga solib qilgan bilanmi, lekin oldidagi bir oylik ishlarga bo'lgan zahmasi bir umrlik bo'libdi qaranglar. Bu uydagi ayol bor-ku, gerçi Amerikaga ketib turgan bo'lsa-mu, lekin o'zi yolg'iz uyda qolishdan qo'rqib qolibdi. Ba'zida turib ketib, uyning bir yeriga birisi mukib olganmidi, yo bo'lmasa birisi kirganmidi, birisi mush bir bulonda turib, meni kuzatayotganmidi, men qarayotganmidi deb shunda qo'rqadigan ayol osh qilganjo bu ayolni chirmayapti. Endi bu masaladan qaranglar, bizga o'xshash odatdagi fuqarolar ancha qo'rqib ketmasak bo'ldi, chunki bizning o'ylarimiz azramimizdagidek bino bo'lib ketdi-ku. Jiq bo'lib ketsa, endi 150 ming franc, 200 ming franc keldi. Bizga o'xshash 100 ming francliklar uyga bir kirsanglar 1 minutdan ichida ham yanimda olib ko'rib chiqilib bo'ldi. Biroz muk olay deb muk olib bo'lolmaydi shundaq-ku. Lekin pishing fang turdiganlar sal diqqat qilinglarchi. Shunga do'stlar, mushta bir g'alit ishlarga yo'liqqan chaqinlarchi, udulla mu jinvoga uyda u bu demay, uyda shishangda bo'lsa aqtirib yiqing, yo boshqalardan chiqib so'rab yiqing degandek mushni bir aniqlab yiqing, balkim rostlam ashta to'g'ri kelib qilib, bir odam jinamasa, odam ashta qish qilgan bo'lishi mumkin. Men beshimda o'tgan bir ishni so'zlab beray. Men yangi maktabga xizmatga chiqqan chog'imda biz o'quvchilarning yotog'ida yotadiqlar, lekin o'quvchilarga o'xshash 4 odam bir yotoqda yotmay, men 2 ma'lum bir yotoqda yotadiq. Keyin u ma'lum bu birinchi qavatdagi yotoqdagi zayga deb ko'chib chiqib ketdi, men o'zim yolg'iz yotgan. Shu vaqtlarda shunda yaliram ishib ketib, uyqumdan kelibdi, shunda uyqusizlashib ketdim, yangi kelgandan keyin. Shundan ustungi qavatda yotadimiz, masalan, shang shajo. Shunda yerib ketib, kunduzda bir vaqt kirib uxlab olsam, ishigim tuyuqsiz bir taq-taq-taqli urdi-da. Talalar zallada u o'quvchilar men olib chiqayotgan ovozlarni anglayaptimi, lekin shundaqdimi yana taq-taq-taq urdi. Shay desam, ga qilmaydi qaranglar. Taq-taq-taq qildi. Shay desam, ga qilmaydi. Men o'zimdan xoyi yiqib qoldim, chunki kayindan shay deb tushib olsam, ishimni to'yda hech kim yo'q. U yoqqa qarsam hech kim yo'q. Shunda to'g'ri men sen sarang bo'lib qolmaganman, azroq yaliram ishib ketib, mushtaqilgandek menda xonjo paydo bo'lib qolmagan, xonting. Biroz emas bir ovozlarni anglab qoldim men deb shunda qo'rqib ketdim qaranglar.
Nima bo'lganda deb bir kun ash kallam kirib oldi. Oxiri bo'ldilar men bir iniqlay deb berib bizning maktabning shu maxsus Jenkonsni aqtirdigan yerga berib iltimos qilib shu yilqi Jenkonni ko'rdim. Palanchi vaqt o'tgan chaqda mushta bir anglab qoldim men bir qo'rq ketib barma. Mening kallamdagi bu ovozmi yaras bir ish ko'rdimi deb shu bilan berib qarsam haqiqatan bir qiz meni ishimni uribdi qaranglar. Shu urib bo'lib şey desam, ankin yon taq urib bo'lib şey desam, ankin mundu bir telefonni qarab o'tib, balkim bir do'stning yotiq kelgan o'xshaydi, xato urib qolgan o'xshaydi. Ankin mundoq qarab qo'yib o'rilib ketib qopdi. Şuna bu endi jin emaskanda, meni xayolimdagi ovoz emaskan, haqiqatan bir shikni uribdi. Andikin uf deb, o'zimga xoyi qilib ketgandim-ku, andikin ko'nglim joyiga tushdi. Endi eng oxirida shu erlarga bergan maslahatim qaranglar. Agar sizlar shunda mashq qilib, vahshiy jirul qilib ketsanglarmi, bu yo'nglar yomingni eshib tushsinmi, vahshiy shu taysindak mushlishidan olib ketsanglarmi, lekin shunga o'xshash yoshirin, ko'rinmas, mavhum qiyin xatarga kelgan chog'da oldin bilib bo'lmasliginglar mumkin. Shunga masalan mushtajlarga yo'l qilgan chog'da u gumpullarni ishilmasligi mumkin. Shunga mening deydiganim shunga o'xshash bexatarlik masalalar kelgan chog'da eng yaxshisi ayollarning fikrini bekrak anglanglar. Chunki ayollar ilm-saqdan tortib shu erlardan shu jismoniy jihatdan azal bilan ojiz keldi emasmi? Shunga ayollarning shu bexatarlik masalasi bo'lgan sezgirligi va oltin sezgisi intayin yuqori. Endi bu meni og'zimda davogan gapim emas, bu maxsus shu Amerikadagi jinoiy ishlarni tajriba qilgan olimlarning chiqargan natijasi. Bu ayol kishi azaldan ojiz bo'lganki, shunga odatda erlardan bekrak xatarga jiq yo'l qilib turgan-ku. Shunga o'zligidan barliq ayol kishi erlarga qaraganda shu bexatarlik masalasida texnik sezgir turgan. Endi o'g'illar bo'lsa, ba'zi o'g'illar o'zining badan sabasiga shunda ishlangan-da. Yana ba'zi o'g'illar bo'lsa, garchi bir ishlardan ansirgan bo'lsa-mu, garchi bir ishlardan qo'rqqan bo'lsa-mu, lekin ichidan men deya o'g'il bo'lsam, meni ondazanlik qilib qolsin, bunda deb qolsin deb oqsonlik qilib qasddan ansirmagan, qo'rqmagan qiyofatga kirib olgan. Şu ayollar yoki qiz do'stinglar mashina astaydan desa oqsonlik qilmay astaydan. Bo'ldi, aroqni ozishcha menda olib qolsa u bo'lsa, gapni anglang. Ko'chalarda haq bilan mayda kirib so'qishma deb olg'in intilgan chog'ingizda, bo'ldi, jinim uy ketayli so'qashmang desa, gapni anglab uy ketding. Bo'lamda? Bo'lamsa, bugungi mazmunimiz mishada xalashdi. Endi boshqa so'zan qilishni unutib qolmanglar. Tungi finsil chundiklar desam, shunda qadimgi tuyjan qilib qo'yibdi. Birdan shunda finsillarim texnik o'rlab ketdi. Rahmat sizlarga, davomli shunda tuyjan qilib qo'yishni unutib qolmanglar. Bo'lamda? Keyingi mazmunni texnik payza. Xayr xo'sh.